Bugünkü günü judayam dolzarb savol bo'ldi. Judayam ko'plab ayollarimiz aynan erini ichkilikka berilganidan, xoh eri bo'lsin, xoh ukasi bo'lsin, xullas atrofidagi yaqin bir insonni ichkilikka berilib, ana shuni tasholmayotganidan va shu bilan birga ana shu barcha qiyinchiliklar ana shu eridagi bo'lgan ichkilik tufayli o'ziga qolib ketayotganligidan shikoyat qilyapti. Umuman olib qaraganda qarang. Sizni eringiz ichkilikka berilganmi? Yoki sizni bir atrofingizdagi yaqin insoningiz ichkilikka berilganmi? Bunday inson sizni hayotingizda borligiga qaysidir ma'noda o'zingizni ham ozgina hissangiz bor. 50% ham demayman, 20% deyishim mumkin masalan. Nimaga? Chunki sizni agar eringiz, masalan, mana er haqida gaplashaylik, er haqida. Masalan, sizni eringiz ichkilikka berilgan bo'lsa, demak, sizni ham hissangiz bor, sababi nimaga qo'shningiz eri unday emas, yoki dugoningiz eri unday emas. Misol uchun, demak, aynan bu holat sizda bo'layaptimi? Demak, sizni ham hissangiz bor. Qanday ma'noda hissangiz bor? Hozir batafsil yoritib beramiz. Qarang. Masalan. Juda ham ko'pchilik ayollarni turmush o'rtog'i uni dadasiga o'xshab ketgan bo'ladi. Masalan, siz turmush o'rtog'ingizni qaysidir qabul qila olmagan sifatlaringiz sizni dadangizda mujassam bo'lgan bo'ladi. Aytaylik, masalan, sizni turmush o'rtog'ingiz xiyonatkormi? Bir paytlar sizni dadangiz ham xuddi shunaqa xiyonatkor bo'lgan bo'ladi. Yoki bo'lmasam sizni turmush o'rtog'ingiz ichuvchimi, alkash bo'lib yuribdimi? Demak, siz ham qachondir dadangizni ichgan holatini, mana shunaqa o'sha alkash bo'lib siz yoqtirmagan holatlarini ko'rib, g'azablanib, nafratlangan bo'lishingiz mumkin. Endi bu degani albatta bu dada bo'ladi deb qolib qo'ymaymiz, chunki hammada har xil bo'ladi. Masalan, kimdir aytadi, meni dadamni o'ta yomon ko'raman, lekin meni erim deydi, juda zo'r odamlar. Yoki bo'lmasam, men dadamni juda ham yaxshi ko'raman, lekin erim o'ta maraz odam. Hammada har xil. Buni har bitta mijoz bilan ishlamaguncha biz aniq tashxis qo'ya olmaymiz. Shu sababdan bo'lish ehtimoli bo'lgan holatlarni sizlarga oz bo'lsa-da misol tariqasida tushuntirib bera olamiz xolos. Bu degani sizda ham aynan shunday degani emas, lekin ko'p hollarda shunday bo'lish ehtimoli bor bo'lgan misollarni sizlarga keltirib beramiz. O'shancha aytadi-yu, qaynota bilan kuyovni tuprog'i bitta joyda olinadi deb. Ya'ni sizni eringizda shu holat vujudga kelgan bo'lsa, siz o'sha holatni qachondir nafrat bilan ko'rgansiz. Yo dadangizda ko'rgan bo'lishingiz mumkin, amakingizda ko'rgan bo'lishingiz mumkin, ha? Masalan. Xuddi shu kabi. Yoki umuman bir o'zingiz tanimagan insonni ko'rib jirkangandirsiz. Mana shu jirkanish, mana shu yoqtirmaslik, mana shu nafratlanish sizni ong ostingizda dastur bo'lib o'rnashib qolgan. O'shaning uchun ham nima bo'lyapti? Mana shu sizni ong ostingizda o'rnashgan dasturni sizni eringiz yoki yaqin atrofingizdagi boshqa insonlar ko'rsatib berayotgan bo'ladi. Endi bir so'z bilan aytganda, agar sizni eringiz ichuvchi bo'ladigan bo'lsa, siz orqali ishlab, sizni turmush o'rtog'ingizni bundan chiqarsa bo'ladimi? Ha degan javoban bo'lishi mumkin, yo'q degan javoban bo'lishi mumkin. Nimaga? Hozir aytib beraman. Agar haqiqatdan bu sizni aksingiz bo'ladigan bo'lsa, siz bilan ishlasak, siz bilan ishlashimizni natijasida bu qaysidir ma'noda yechiladi. Bir 20-30% dan yuqori holatda foyda bo'lishi mumkin. Lekin bu yog'i 60-70% ko'proq baribir ana shu ichkilikka berilgan insonni o'zini darsligi ham ketayotgan bo'ladi. Eng yaxshi variant mana shunaqa insonni o'zi bilan ishlash, bu eng yaxshi variant. Endi bo'lmayaptimi? Umuman unamayaptimi?
Sizi canınızı tekip gitti mi? Heçten göre keş digendek özüz bilen işleşen bu yam kaysıdır manada netice verişi mümkün. Lekin barıbır her ikili tamamını özüne dersiyem ketiyat. Dersiyem ketiyat. Lekin şunaka mecazlarımız bugün özü bilen işleş orkali iğrini anca doğrulanışıge sebep bugün. Sebabı çünkü er hatun birbirini aksi. Her kim özünü aksini doğrulagan sari, özünü oy hayollarını doğrulagan sari bu degani avtomatik ravishda uni oldida turgan insonni o'zgarishiga olib keladi. Siz o'zingizga savol bering. Siz eringizga o'xshagan odamni yoki eringizdagi bor bo'lgan yoqtirmayotgan sifatlaringizni qachon kimda ko'rgansiz? Men falonchida ko'rganman, esladim Tohirjon, yechildimi? Yo'q. Ancha ishlash kerak. Men sizlarga oddiy bitta misolni keltirib berdim. Ya'ni havodan paydo bo'lib qolmagan bu narsa. O'shaning uchun videolarimizni kuzatib boring, tavsiyalarimizga amal qiling va albatta o'zingizni ishlashda davom eting. Xo'sh, savolga javob topdingizmi? Sizni eringizdagi yoqtirmagan sifatingizni kimda ko'rgan ekansiz? Bularni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar bilan professional parapsixolog Tohirjon Esonov bo'ldi. Ko'rishguncha do'stlarim.